Bugun hayit munosabati bilan yurtdoshlarimizga mana shunaqangi chiroyli sovg'alar tarqatamiz. Bu sovg'alar Osiyo 1001 do'konidan esdalik qilib beriladi. Sizga hozir savollar beraman. Noto'g'ri javob bersangiz, sizga Osiyo 1001 profilidan sovg'a bor. Hop. Ketdimi? Tayyormisiz? Tayyor. O'zbekiston poytaxti qayer? Buxoro. Rossiyani poytaxti qayer? Tojikiston. Maktabda nechi bahoga o'qigansiz? Ikkiga. Ikkiga. Ikkichimisiz? Yo'q. Ismingiz nima? Madina. Madina. O'zi aslida nima? Mohlaroy. Mohlaroy. Bo'ldi, yutib olishdi. Rahmat Mohlaroyimga. Dilfuza opamdan sovg'a. Ana shu. Obuna bo'lgan ekanman. И bular o'zi подписан ekan. Yoshingiz nechida? 20. 20. Qayerda yashaysiz? Metazoda. O'zbekiston poytaxti qayer? Samarqand. Sigirni nechta oyog'i bor? Ikkita. Sigir nima beradi? Kofe. Turkiyani poytaxti? Andijon. O, zo'r javob berishdi. Rahmat. Mana sizga ajoyib sovg'amiz. Ochib ko'rishingiz mumkin. Mana подписка bo'lib olishdi, ko'rinyaptimi? Turkiyani poytaxti qayer? Moskva. Rossiyani poytaxti qayer? O'zbekiston. Rossiyani poytaxti? Bilasan. Sochingiz rangi qanaqa? Sariq. Sariq. Ko'zingiz rangichi? Oq. Подписан bo'lib oling Instagram sahifasiga. Instagram sahifalariga ham obuna bo'lishdi. Do'konda bunaqangi hadyalar juda ham ko'p beriladi. Bir marta kelsangiz, siz ham mijoz bo'lib qolishingiz aniq. Endi manzilni tushuntiraman. Makro Chimyon Sherdil tarafga qarab yurganda, o'ng qo'lda shu do'konda hammangizni kutamiz. Hayit muborak.